Assalomu alaykum tumandagilar, yaxshimisizlar? Shahardan, tumandan chiroyli kvartira istayotgan klientlarimizga, obunachilarimizga shunday bir chiroyli fayzli xonadon keldi. Ustalariga baho ham berib o'tib ketasizlar. Shunaqa ham shinamliklarimiz bor. Kirorishimizda oshxona qismimiz. Isitish tizimlari mavjud. Gaz, suv, kanalizatsiya hamma narsasi tayyor. Hech kim yashamagan. Bitta xolodilnikni qo'yasizlar, maza qilib yashaysizlar. 3-etaj, 3 xona, 64 kvadrat uyimizda ikkitadan konditsionerlarni o'rnatib qo'yganmiz. Bu zal qismi. Gilam bilan ugalni qo'ysanglar, xona yana ham ochiladi. Lyustrasini go'zalligini qaranglar. Zal qismida ham konditsionerlar o'rnatilgan. Alhamdulillah deb bitta lak bosib yuborish esinglardan chiqmasin tez uy savdosiga. Namozxonalarini qaranglar. 3-xonamizni namozxonaga moslashtirilgan qilib remont qilishibdi. Qani eslatib o'taman, nima demadinglar? 54 ming AQSh dollar deb aytib qo'ydim. Egasi taraflama ozgina barakasidan o'tib beramiz. Chiroyli opalarimiz, aynidan keta olmay qolasizlar-da. Manzilni eslatib o'tamiz. Andijon shahar, Andijon tumani. Birinchi mostdan o'tganimizdan keyin viloyat prokuraturani orqasida joylashgan 7 qavatli binoyimiz 3-etaj 3